Oyiz bitta so'z bilan ta'riflangchi. Mehribon, yaxshi, sal asabiy. Ota-onangiz kelajakda kim bo'lishingizni xohlaydi? Boy biznesmen, Buyuk inson. prezident. Uchuvchi, buxgalter, politsiya. Kim bo'lsa ham bo'lar, faqat pul bo'lsa bo'ldi. Siz kim bo'lishni xohlaysiz? Doktor bo'lishim. Ota-onangiz kuniga necha soat vaqt ajratishni xohlaysiz sizga? 1 soat, 9 soat. Butun umr har doim, har kuni, har soat. 3 soat. Kam-ku 3 soat. Pullar kamashi uchun 8 soat. 12 soat. Oyizni bitta so'z bilan ta'riflang. Mehribon. Jannatim. Mehribon, yaxshi, sal asabiy. Mehribonlar. Hech kim oyimdaqa bo'la olmaydi. Mehribon. Qaytarilmaydigan. Ota-onangizga aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin. Oy, men sizni yaxshi ko'raman. Katta bo'lganimda sizni Ka'baga olib boraman. Oyi, men ham sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizni umra safarlariga olib boraman. Men ularni juda ham yaxshi ko'raman, shunday kerak emas. Har doim yonimda bo'linglar.